Yana bir go'zalliklarimiz, qo'shqa yuzuklarimiz. Жук yuzuklardan geldi. Keyin katta turadigan qo'lda mana жук har xil modellaridan keldi. Bunda katta yuzuk so'rab turganlar, katta yuzuklarimiz и вес i yengil modeldagi yuzuklarimiz. И shu yuzukimizni durishdan qaranglar, qo'lda ham dim xo'shroy turadi. Endi men qo'llarim dim ham xo'shroy emasdan, lekin oppoq xo'shroy qo'llarda dim chiroyli turadi. И grammi 1 gram ham chiqmaydi, qizlar. Подарка olsangizlar ham zo'r. Bu yuzukim ham mina. Ko'ringlar. 1 gram. Endi yuzukimizga qaranglar. Bu ham 1 gram ham chiqmaydi. Razmeri 19, sifati yaxshi.